Selamun aleyküm azizler. Bugün 29. Mart 2018 yılı. Ben şu Hasanbay dahası, Toshkent vilayeti. Ben şu tasvirlerini alıyoruz. Bir de Avgust piyazı, yani şu urugları Avgust ayda sepilip, koçatları Oktyabr ayda, Noyabr'da birinci yarımı geçe dalaga utkızılgen dala meydanında durmuş. Bu daladan avvalam sizlerge bir lavhalar ko'rsatgan edim u paytda hali ko'chatlari biroz kichkina edi. Hozirga kelib ko'chatlari taxminan 10 santimetrlar, balkim undan ham balandroq, ba'zilari pastroq bir holatda turibdi. Umumiy holatda deyarli mana shunaqa holatda ko'rinishda. Meni qiziqtirgan narsa juda ham bir boshqa narsa bu avgust piyozi shunaqa narsa ekanizlar. Bu erta bahor kelishi bilan tezda juda ham tezlikda ariqlarga ishlov berib, mana shu ariqlarning ichini yumshatib dori darmonlarni berib, bark orqali oziqlantirib, harakatga tushirish kerak. Bugun eshitishim bo'yicha Surxondaryodan piyozlarni olib kelib sotilish boshlangan. Ya'ni piyozlar tayyor bo'lgan. Endi agar o'sha piyozni holatidan kelib chiqadigan bo'lsak, bu piyozlar hali shu ekilgan bo'yi, endi yaqinda bargini chiqargan bo'yi na suv, na dori, na boshqa narsa. Mana ko'rib turibsizlar, agatlarning orasi yorilgan. Yaqin o'rtada suv ham qo'yilmagan bunga. Ya'ni agar avgust piyozini ekaman deganlar ko'chatini yetkazishi, o'tkazishi oktyabr oylarida u hech narsani belgilamaydi. Erta bahorga kelib agar ishlovini bermasanglar vaqtida bu mana shu holatda turadida, mana shu palakiga yarasha hosil tugadi xolos. Keyingi dalishi agar dori berib suv berib, bu tez erta bahorda intensiv oziqlantirish sug'orishga mo'ljallangan piyoz navlaridan hisoblanadi. Avgust piyozi bitta o'sha nozik joylari shu. Agar shu vaqt o'tkazib yuborilsa, palaklari yaxshi otib olmasa, yaxshi dori darmonini o'sha o'suv davrida yemasa, mana aprelga kelib qoldik уже. Bugun уже 29 mart bo'ladigan bo'lsa, aprel oyi. Aprel, may oyi bu tugadi уже hosilni. Qanchalik darajada palak olsa, o'shanga yarasha hosil tugadi va o'sha rezultat o'shan bilan tugaydi. Ya'ni agar avgust piyoz ekkanlar qachon vaqtim bo'lsa dori topsam, suv qo'yaman, dori solaman, tarbiyalayman deb yurgan bo'lsa, hozir to'g'ridan to'g'ri aytish mumkin, juda ham katta xatoga yo'l qo'yishyapti ular. Har bir kuni, har bir soati g'animat. Erta bahor kelgani bilan mana ko'rib turibsizlar, oktyabr oyiga ekilganiga qaramasdan hali bu ko'chatlar shu salkam ko'chat holatda turibdi-da. Bundan natija olish keyin bir oz mushkul bo'ladi. Ya'ni agar bu holatda qoladigan bo'lsa, suvsiz sasyani pokoy deydi, kichkina bo'lib pishib qolishi ham mumkin tagi qismi. Keyin uni uyg'otib bo'lmaydi. Shu qanaqa bo'lsa shu qurt o'lchamida bir piyozlar hosil qilishi mumkin. Albatta buni bilmagan bo'lsa qolgan bilmagan o'sha hamkorlaringizga yetkazinglar. O'zinglar ham hali arosatda yurgan bo'lsanglar, imkon qadar har hafta dori ishlov, suv va boshqa narsalar bilan imkon qadar palagi katta bo'ladi. Men bundan oldin qolgan video ta'sirida ko'rgansiz o'sha qancha katta bo'lib qoldi palagi. Bu yerda solishtirib ko'rsanglar, mana umumiy dala maydonida xuddi piyoz yo'qdek turibdi. Albatta bunga e'tibor qaratish kerak. Bu eng kamida 3 marta oziqalanib, bark orqali oziqlanib, karbamid, suv o'sha ishlovlarni o'tkazgan bo'lishi kerak. Afsuski, bu yerda hali biror marta na suv, na oziqani izini ko'ryapmiz. Qanday ekilgan bo'lsa shuni oshtiribdi. Ehtiyot bo'linglar, bu katta mablag', bu katta pul behudaga sovurilmasin. Albatta bundan manfaat bir ko'zlangan, o'sha manfaatga yetish uchun astoydil harakat qilish kerak. Dalani yana oxirigacha ko'rsatamiz, albatta men ishni oxirigacha ko'rsatishim kerak. Nasib, umid qilamizki bu xo'jayinlari, egalari bunga yaxshi e'tibor qaratishadi, rezultatini albatta ko'ramiz nasib qilsa.